Hammaga salom. Sizlar bilan Bekmurod Shakirov kanaldasiz. Bugun e'tiboringizga 2023-yilda chiqqan kinoning qisqacha premyerasini sizlarga taqdim etamiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'yishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar soni 98% ni tashkil qiladi. Bu degani loy. Shuning uchun do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlarga birinchidan bo'lib yangi chiqqan kinolarni multfilmlarni boshlaymiz. Komentariyada o'z fikringizni qoldiring, ha unda videoni boshladik. Yilda chiqqan premyera kino, jang sahnalari mavjud, sarguzashtlarga boy kino, romantika joylari bor, kino fantastikalardan iborat, miriqib tomosha qilishga arziydi degan kinoni batafsil ko'rishni istaysizmi? Ha unda Telegram kanalimizga yuklab qo'yaman. Telegram kanaliga o'tish uchun opsiyada kommentariyada silkasi bo'ladi. O'tib bemalol ko'rishlaring mumkin. Kinoni miriqib tomosha qiling. Kanalimizda har kuni yangi chiqqan kinolarni tavsiya qilamiz. Uning uchun do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'ir joyini bosib qo'yishni esdan chiqarmang. Kinolarni birinchidan bo'lib ko'rasiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Like'lar soni ko'p bo'lsa, shuncha ko'p yangi kinolarni tavsiya qilamiz. Kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring, do'stlaringizga ulashing. Sizlar bilan Bekmurod Shakirov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' bo'ling.